Thank you.
Assalomu alaykum, mana shu to'y boshlanishiga aziz mehmonlar,
Barışmayı götürüyor bizge başarılarımızda hoş gelipsizler deyimiz. Davranımızı türden türge barışı yokçularımızge, kelin köylerimizge baktara bulamız. Ayıma baktı olaylar. Matemat uyumge barışı koşullarımızda etmolayız dual etmemiz. Davranımızda o etmemiz var. Utsa bular singil üçün canı keçip ketse bular singil üçün ota uyda ulga iş bar kalış yokdur singillerini yoklap turin köngül üçün ota uyda ulga iş bar tanış yoldur singillerini yoklap durayım gömgül için singillerini yoklap durayım gömgül için. Yumşak köngül tananına bilmeydigan başingizga külhat kilsa külmeydigan bu dünyodan o'tar bo'lsak girmeydigan singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing Yürü
Sağ olduğunuzda. Merhaba, bana şu davranımız gel. Dikli olacağımız, kaybolan ünitemiz. Merhaba. Rahman. Bugün toydur toyxonaga. Aziz dostlar, merhaba. İki yoshning baxt kechasi, nazm va navo. Qutlug' bo'lsin bosgan izing, qadamlari tillodan. İki yoshga baxt tilaymiz, so'rab Tangri Allohdan. Mehribon onalar, dildan assalom. Xonadon to'rining bekasi bo'lgan nuroniy otalar, dildan assalom. Nozlari go'zal, nozbirli hayo ibosi go'zal. Ey go'zal qizlar, dildan assalom. Ahdiga vafo qilgan, tarixi doston bo'lgan go'zal qizlar baxti uchun yaralgan, ey mard jasur yigitlar, dildan assalom. Mehmon mezmon barchaga salom. Azizlar, mana bugun go'zal koshonamizning muhabbat xasrining Tohir Zuhro yulduzlaridek ishqning dilrabo kuylarini yangratgan, yor-yorlari ila yig'ratgan, davramizni go'zal qilib ochib turgan, bir oy bir quyoshdek bo'lgan, yigitlarning sarasi bo'lgan, kiyovlik sarfosini kiygan jiyanimiz Shukrullo. Va shu bugun e'tiboran ularning umr yo'ldoshlari. Qo'llaridan gul olgan, qalblaridan joy bergan, doimiy umr yo'ldoshlikka qaror qilgan, jonlariga jon rishtasini bog'lagan, davramizni go'zal qilib malikasi bo'lgan kelinimiz Iridaxonlarning baxt visol kechalari. Ilohi, ochilib turgan gullaring xazoni bo'lmasin. Dilingizda darmon, chehrangizdan xandon hech qachon so'nmasin. Kelin kuyovlik baxtlaring esa hech qachon ko'z tegmasin. Sizlarga Otabek va Kumushning sevgisidan, topolmagan baxtdan, Layli va Majnunda yo'q muhabbatdan, Tohir Zuhro ko'rmagan shirin hayotdan, sizlarday mashhoy oshiqlarda abadiy sevgi, sadoqatli muhabbat mujassam bo'lishini chin dildan so'rab qolamiz. Hozir mana shu davrani ochib berish uchun to'yxona sohibalarini davraga taklif etamiz. To'yxonamiz sohibi Ibodul aka, sohibasi o'g'li ekanlar davraga taklif etamiz. Marhamat, davra sizlarga muntazir. Qani marhamat, davra sizlarga muntazir. Assalomu alaykum muhtaram mehmonlar. Xush kelibsizlar. Ikki yosh qo'shaqlar baxtli bo'lib qolsin. Assalomu alaykum, juda yaqinda kelgan aziz mehmonlar, ota-onalar, aka-ukalar, opa-singillar. Avvalambor xush kelibsizlar. Oilam yana bir oila qo'shilmoqda. Oğlum Shukrullo, kelinmas qizim Irodaxon, bu ikki yoshda uzoq umr, sihat salomatlik, baxt saodat tilayman. Kelgusida hayotlari archadek arimas, chinordek chirimas, buloq suvidek tiniq, atirgul g'unchasidek chiroyli hayot kechirishlariga tilakdoshman. Hammalaringiz xush kelibsizlar, kelganingiz uchun rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammalari xush kelibsizlar. Farzandlarimizga baxtli. Olib otalarning oq fotihasi. Mustaqil hayotga qadam qo'yamiz. Ikki juft qaro ko'z intizor bo'lib, do'stlar sizlarni to'yda kutamiz. Alloh seni berganda umr tilagan, baxt saodat ila rizqing so'ragan, to'yingni ko'ray deb duo qilganda boqiy muhabbati farzand tilagan ota-onalaringni tabrigini qabul qilgaysizlar. Azizlar, mana shu baxtning taxtida o'tirgan kelin-kuyovimizni o'zlarining baxtiga erishgan baxtlari bilan o'tirib olishlariga ijozat berganmiz. Aziz mehmonlar, mezbonlar, hazrati insonlar, yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Mana shu davrani go'zal, chiroyli qilib olib borish uchun bir guruh san'atkorlar kelishgan Dilshod jon aka boshchiligida. Navbatni san'atkorlarga beramiz. Davraga esa to'yxona sohibi-sohibalarni davraga taklif etamiz. Marhamat. Chal sozingni san'atkor, sho'x yigit qiz o'ynasin.
Qo'noq qo'shiq kuyingdan ko'ngillar ham qo'nasin. Chal so'zingni kuylaylik, ishq muhabbat madhini yaratgandan so'raylik. Sevishganlar baxtini marhamat. Albatta, davramiz davom etkizamiz. Hozir mana shu davramizga to'y sohiblarini barcha mehmonlari bilan birgalikda davramizga raqslarga chaqiroq qilamiz. Davramiz to'y sohiblari.
Oh,